Kelangajon masi bir aksiyani tanıştıraq, kelin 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 bizlar yangi aksiyalar bo'lib turibdi, kelin. Juda ham o'qdim naqada kirin kirin dedim. Kirin qani. Nima bo'lyapti? Bir muz vaqtlaringizni ajratishni xohlayman. Xo'sh, keling. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'sh, bugungi Island brendidan samoferlarimiz yetib keldi. Bu kolonkalarimiz USB port va AC portdan tashkil topgan va Bluetooth orqali ham ishlaydi. Bu kolonkalarimiz sifati juda ham ajoyib, rezin va qog'ozdan tashkil topgan. Bu kolonkalarimizni bizdan optim xarid qilishni xohlasangiz, xo'sh, bu ekspert kanalimizga kirib, obuna bo'lasiz va biz mening videolarim ustiga like bosib va comment qoldirsangiz bo'l, kelib menga ko'rsatasiz va shu xo'sh, kanal orqali, Instagram orqali yetib kelgan ishtirokchimiz uchun, birinchi ishtirokchimiz uchun xo'sh, bu kolonkamizni optim narxiga beramiz va ana bu smartwatchimizni qo'shib beramiz. Ikkinchi yetib kelgan ishtirokchimiz uchun AirPods i15 degan modelimiz bor, buni qo'shib beramiz va kolonkalarimizni optim narxda qilib beramiz va 3-chi kelgan ishtirokchimiz uchun kolonkamizni optim narxda va AirPods i13 qo'shib beramiz. Xo'sh, qolgan ishtirokchilar ko'nglini cho'ktirmaymiz. Bu qolgan ishtirokchilarimizga esa qolgan kolonkalarni optim narxda qilib beramiz. Faqat shoshiling, juda ham soni oz. Soni cheklangan, shoshiling.